Qandli diabet yosharib bormoqda. Men operatsiyaga kirgan paytim 135 kilo bo'lganman. Har bir inson ertaga dardga chalinmaydi deb kim kafolat bera oladi? 95-yilgi qizimni urib o'ldirib qo'ydi. Hayotga bo'lgan qarashlari o'zgarmasa, dorilar ham naf bermaydi. Hayotda kerak bo'lgan narsa yo'qolgandir. Ana o'sha nosog'lom oilada turli tuman buket kasalliklar paydo bo'ladi. Baribir jonim achib tuqqanman-ku. Assalomu alaykum. Efirda oramizdagi odamlar tok shousi. Biz bugun qandli diabet yosharib bormoqda degan mavzuda gaplashmoqchimiz. Boshladik. İnsan dünyaya gelir iken sağlam turmuş geçirir ki, her daim sağlam buluş ki, hareket kıladı, intiladı. Ama hayatta bemor bo'lmagan insonni o'zi yo'q oramizda. Tabiat bizni turli xil holatlarda sinaydi. Bazen dard berib, sabrimizni sinab ko'rmoqchi bo'ladi. Ta'kidlash joizki, bugunga kelib ayrim kasalliklar tobora rivojlanib ketmoqda. Ayniqsa qandli diabet kasalligi. Ana shunday xastaliklar qatoriga kiradi desak, menimcha xato bo'lmaydi. Ya'ni ilgarilari ko'proq yosh kattalarda uchratsak bu kasallikni, ming afsuski bugungi kunga kelib yosh bolalarda ham mana shu kasallikni ko'p uchratyapmiz, eshityapmiz tanish bilishlarda. Demak, keling avval mana shu kasallik haqida ozgina ma'lumot bersak, e'tiboringizni hozir ekranimizga qaratamiz, keyin davom etamiz. Marhamat. Dunyodagi o'rta yoshli har 11 kishining biri qandli diabetga chalingan bo'lib, bemorlarda yurak xuruji, shol bo'lib qolish, ko'rlik, buyrak yetishmovchiligiga moyillik xavfi yuqori hisoblanadi. Ayanchlisi, bu xastalik yildan-yilga yasharib bormoqda. Organizm qondagi qand miqdorini me'yorda ushlab tura olmaydigan holat yuzaga kelganida qandli diabet kasalligi kelib chiqadi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga qaraganda, hozirgi kunda dunyoda 500 milliondan ortiq odam qandli diabet kasalligiga chalingan. Bu esa 40 yil oldingi ko'rsatkichlardan 27%ga ko'pdir. Qandli diabetdan to'la qutulishning imkoniyati yo'q, dedi mutaxassislar. Shunga qaramasdan qondagi qandning miqdorini to'laqonli nazorat qilish yo'llari ishlab chiqilgan. Qandli diabet kasalligi bir necha xilga bo'linadi. Bulardan eng ko'p uchraydigani qandli diabetning 2-chi turi hisoblanadi. Qandli diabetning bu turida qondagi qandning organizm hujayralari tomonidan oziqa sifatida qabul qilinishiga javobgar insulin gormoni ishlab chiqarish yo kamayadi yoki ayrim sabablar uning to'laqonli ishlashiga xalaqit beradi. Bu o'zgarishlar odatda o'rta va keksa yoshdagi insonlarda uchraydi. Lavhadan ma'lum bo'lishicha, qandli diabet kasalligi bir necha turga bo'linar ekan. Men to'g'risi o'zim hozir bilyapman bu ma'lumotni. O'zi nima uchun qandli diabet deb ataladi? Hech shu haqda o'zingiz o'ylab ko'rganmisizlar? Ma'lumotlarga qaraganda, qandli deyilishiga sabab bu kasallik kuzatilayotgan bemorning peshobi odatdagidek shur bo'lmasa ekan, aksincha glyukoza miqdori juda ham yuqori bo'lganligi bois shirin bo'lib ketar ekan. Buni olimlar peshob to'kilgan yerlarni o'sha pashshalar bosayotganidan aniqlashgan ekan, buni qarang. Xo'sh, nega mazkur kasallik yildan yilga yosharyapti? Mana shu savollardan studiyamizda o'tirgan mutaxassislarga yuzlanmoqchiman. Ikkita turga bo'linadi. Birinchi tur va ikkinchi tur qandli diabet. Birinchi tur qandli diabet 30 yoshgacha bo'lgan insonlarda uchraydi. Ikkinchi tur qandli diabet 30 yoshdan ulug' insonlarda uchraydi, o'rta yoshda va keksa yoshdagilarda. Boya ham efirda aytib o'tildi. Aynan ikkinchi tur qandli diabetni uchrashi birinchi turga nisbatan ko'proq. Kelib chiqish sabablari turlicha: ortiqcha vazn, noto'g'ri ovqatlanish, infeksion kasalliklar va genetik omillar yotadi. Studiyamizga bir insonni chaqirmoqchiman. Ya'ni hali aytib o'tganimdek, qandli diabet kasalligini butkul tuzatish mumkinmi degan savolimizga, ular bu kasallikni butkul davolasa bo'ladi degan gapni aytibdilar. Keling, ularni kutib olamiz. Toshkent tibbiyot akademiyasi jarrohlik kasalliklar kafedrasi mudiri, tibbiyot fanlari doktori, professor jarroh Oktyabr Teshayev studiyamiz mehmonida. Marhamat. Assalomu alaykum. Kelingiz taqdirga. Ko'rdik. Men aytgan nimalar, gaplar faqat 2-chi turga taalluqli. Chunki 1-chi tur diabet bu insulin yetishmaydigan, insulinga muhtoj bo'lgan tur. Uni organizmida insulin yo'q, demak ular doimiy bir umr insulin olib yurishga majbur. 1-chi toifani aytamiz. 1-chi toifa. 2-chi toifadagi qandli diabet bu bemorlarni qonida insulin ko'p ham bo'ladi, lekin u insulin o'sha qandga deyarli ta'sir ko'rsatmaydi, shuning uchun ularni qand miqdori qonda oshib ketadi. Bunday bemorlarni bugungi kunda albatta qandli diabetni davosi birinchidan mana juda ko'p tabletkalarimiz bor, qandni tushiradigan
o'sha qandli tushiradigan tabletkalarni iste'mol qilishadi. Lekin bir qism bemorlarimiz vaqt o'tishi bilan ularga o'sha dorilar ta'sir qilmay qoladi. Keyinchalik ular insulinga o'tadi. Insulinni borgan sari yil sayin dozasini ko'paytirib borishga to'g'ri keladi. Shunda ham qand miqdori normadan ancha yuqori yuradi bu bemorlarda. Har xil asoratlar kuzatilishi mumkin. Bunday bemorlarga bugungi kunda jarrohlik yo'li bilan davolash yo'lga qo'yilgan. Jarrohlik yo'li bilan davolash mumkin. Albatta, jarrohlik yo'li bilan. Ya'ni ikkinchi turdagilar faqat. Ikkinchi turdagilar. Operatsiyadan keyin ular butunlay qandli diabetdan xalos bo'lishadi. Shirinlik yemagin deymiz, boshqa deymiz. Ular bemalol yeyishi mumkin. Ularni faqat miqdor jihatdan cheklanadi. Hech qanday dorilarsiz qand miqdori normal odatdagiday bo'lishi mumkin. Jarrohlik yo'li bilan deyapti. Aynan qaysi a'zosi oshqozon? Ko'plar aytadi oshqozon osti beziga. Chunki hozir hammada shunday xayol kelyapti-da. Yo'q, albatta, oshqozon osti beziga hech qanday tegilmaydi. Bu yerda birinchidan oshqozonning o'zi kichraytiriladi, ikkinchidan ingichka ichakning bir qismi ovqatlanish jarayonidan chetlashtiriladi. Demak, mana shu so'zingizni isboti sifatida bizda bir qahramonimiz bor. Keling, ularni hozir studiyaga taklif etamiz va batafsil o'zlaridan eshitamiz. Marhamat, kutib oling. Dilnoza Rizayeva. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rdik, sizni ham o'zingizni aynan mana shu kasallik bilan duch kelgan holatlaringiz bor, to'g'rimi? O'zingizni bir aytib beradigan voqeangiz bor. Keling, aytib bering. Qandli diabet kasalligi bilan 14 yildan oshiq kasal bo'lganman. Bu kasal menda tug'ma bo'lmagan, avlodimda ham bo'lmagan. Men bu narsani orttirganman, stress bo'lib, qurilish korxonasida glavni buxgalter bo'lib ishlagan paytimda rahbarimiz komandirovkaga ketganlar. Bizga to'satdan katta tekshiruv kelgan. Endi u paytda yoshman, ikkita yosh farzandim bor, 1.5 yosh o'g'lim, 3 yosh qizim bor edi. Ishga tushganman, xizmatga qolaman yoki kimdir xatosiga men javob beramanmi? Qo'rquv oqibatida, ha, stressda qandli diabet bo'lib qolganman deb men uni keyinchalik bilganman. O'shanda necha yosh bo'lgansiz? Hozir mana 41 daman. 14-15 yil oldi. 26 yosh bo'lganman. Postoyan og'zim quriyirdi, labim shirib bo'lardi, keyin suyaklarim qaqshab boraverdi. Ginekologik taraflama ichki qichishlar bo'ladi. Juda asabiy bo'lib qolgan edim. Hamma narsaga anaqa agressivni reagirovat qilardim-da. Asab tizimiga ham qandli diabet juda katta ta'sir ko'rsatardi-da. Ushib ketardim hamma bilan. Keyin uyda ham oddiy situatsiyalarga ham juda agressiv anaqa qilib oila a'zolarim bilan ham munosabatlar buzilishi boshlagan. Doktorga borganman, tana vaznim ham oshib bordi-da yildan yilga. Necha kilogram bo'ldi? Men operatsiyaga kirgan paytim 135 kilo bo'lganman. O'tgan yili 19 aprelda jarrohlik operatsiyasini qildirdim. Gastroshuntlash, diafragmali churrani oldirdim, pishvotni plastika qilishdi. 6 soat operatsiya bo'ldim. Qancha bo'ldi operatsiyaga hozir? 1 yil 5 oy bo'ldi. 1 yil 5 oy bo'ldi va hozir necha kilogramsiz? Hozir 63 kilogram. 63 kilogramsiz. Bitta narsa so'rasam maylimi? Uzr, sizda bir narsani sezdim. Sizda o'zingizga bo'lgan ishonchmi? Yoki qarashlaringiz, mana bu yurishingiz, aurangizda ozgina o'zgarish bor. Ya'ni sizda energiya yo'q. Balki o'sha operatsiyalardan keyin haqiqiy hayotda kerak bo'lgan narsa yo'qolgandir. Men oshqozonim kesilmagan. Kasal bo'lish jarayonimda 8 yil ishlamadim. Har doim qon bosimim yuqori. 6 yil, 6.5 yil faqat karvalol bilan uxlardim. Vazinga yarasha quvvatim bor edi, lekin menda ishlashga xohish yo'q edi. Men bu og'riqlar, tanadagi og'riqlar, kayfiyat ham yo'q. Kayfiyatim yo'q edi. Har doimgi qon bosimim oshishi, jarrohlikni o'tkazganimdan keyin men 1 oydan keyin ishga chiqib ketdim. Sababi o'zimda prilif energiya his qildim-da, ya'ni eski ishimga qaytdim. Hozirgi paytda ham bitta katta zavodda boshqa bosh buxgalterman. O'zimni hozirgi paytda yaxshi his qilaman. Xalq ichida yuramiz, odamlar ichida yuramiz. Men ham atrofimda mana shu dardi bedavo deb aytay, mana shu dardi bedavoga yo'liqqan do'stlarim, qadrdonlarim bor. Endi bularni kelib chiqish sabablarini to'g'ri, noto'g'ri ovqatlanish deymiz. Lekin hammasini tepasida bir narsa turadi. Bu asab degan bir eng oliy bir tuyg'u bor mabitta. Asab degan so'z bor. Ustozim Alloh rahmat qilsin, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Tohir Miraliyev, afsuski bugun oramizda yo'qlar. Bir kun aytdilarki, Tohir aka, siqilavermang hamma narsaga, deb men bir dalda berganimda, ayt Alisher, nima qilay? Qanday qilsam men siqilmayman Alisher degan gaplarni ayanch o'kinch bilan gapirganlar. Endi bu
Doğru, ben hazır bir dostumga sıkılmak ortağı desem, o beni yapın bilen, ben delde bir yapman, halas. Men sahireken ben, men insulinge oturdum. İçkere oyge kırvalıp, tüskürlükke tüşüp. Ben tamam ben, şimdi buldum, ben tüzelmeyim ben deyip, yine batlar asabileşip, yine batlar özünü içkinin içini yemirip, menimcha bu noto'g'ri deb o'ylayman. Inson o'zini ham o'zi davolab, mana bu kundan, mana bu atrofingdagilarni borligidan, oilangni tinchligi, yaqinlaringni sog'ligidan, balandparvoz bo'lmasin, yurtingni tinchligidan shu quvonib, quvonib yashash kerakmikin deyman. Ish o'lsin ish. Sekin chetga chiqib kulib-kulib oling. Shunaqa. Chetga chiqib. Kulib-kulib oling. To'g'ri aytasiz. Qo'ysin o'sha dard. Menimcha chekinadi-da. Bekorga. Ana. Bekorga kattalarimiz orqaga tashlay hamma narsani deb ko'p aytishmagan, to'g'rimi? Bu bor gap. Va yana bir narsa, qayerimiz og'risa o'shani o'ylayversak, ko'p o'ylasak yana ko'proq o'shanga uni qiyinlashtiramiz, ya'ni kattaroq bo'lishiga sabab bo'ladi. Demak, biz kasallikni belgilari haqida gapirib o'tdik, biroz oldin mutaxassislarimiz aytib o'tdi. Keling, mana shu haqda bizda qisqagina lavhamiz bor. Shuni tomosha qilaylik, keyin davom etamiz. Marhamat. Qandli diabet kasalligining belgilari. 1. Doimiy holsizlik. Charchoq. 2. Tez-tez chanqash. 3. Sababsiz ozib ketish. 4. Ochlik hissi. 5. Tez-tez va ko'p hajmda peshob kelishi. 6. Oyoqlarda sezishning pasayishi va og'riqlar. 7. Ko'rish qobiliyatining pasayishi. 8. Mushaklarning kuchsizligi va haddan tashqari terlash. 9. Har qanday yaralarning qiyin bitib ketishi. Va 10. belgisi bosh og'rig'i va aqliy faoliyat pasayishi. Bu kasallikdan qutula olmay yurgan insonlar ham bor. Balki bugungi kunda mana shunday muolajalar borligini, umuman bu kasaldan butkul qutulish mumkinligini, bu bedavo emasligini bilmayotganlar qanchadir oramizda. Keling, yana bir insonni chaqiraylik, ular bilan hozir kelganlardan so'ng gaplashamiz. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahri Yo'ldoshobod ko'chasi 8-uy Istiqlol mahallasida yashovchi Jannatxon Boymirzayeva bo'ladilar. Bu opa ham aynan kuchli stressdan mazkur dardga chalingan ekanlar va hali hamon qutula olmayaptilar. Marhamat opa, keling. Assalomu alaykum. Merhamat, kelyapsiz. Men Samarqand viloyatiga turmushga chiqdim. Qisqasini qilib aytganimda, 4 farzandim bor. Turuvi ham qiz, o'zimi kursdoshim Boymirzayeva Farida beriminni bo'lib qoldi. Men urushmadim, talashmadim. Tushunmadim. To'xtang, 4 qizim bor, farzandim bor, turmushga chiqqanman, deyapsiz. Xo'p, kursdoshingizning nima aloqasi bor? Kursdoshimning shunda aloqasi borki, 4 qizligi uchun men o'g'il tug'ib beraman deb, u Sizning o'zingizning dugonangiz sizni eringizdan homilador bo'ldi. Hammasiga ko'z yumdim. Qisqa qilib aytganimda, 2014 da u 95-yilgi qizimni urib o'ldirib qo'ydi. Chunki uni farzandi, ergashtirib kelgan farzandi o'lib qolgandan keyin buni ham farzandi o'lish kerak. 95-yilgi qizim kelib, aya, uyga onam kun bermayapti dedi. Kiyemanetga dedi. Qizingiz u yerda yasharmidi, otasidan yasharmidi? Olib keldim, Farg'onaga olib kelib, ichotga kirgizdim. Keyin kollejga begona, endi bitirish arafasi dedik. Begona kollejda o'qimayman, o'zimizda o'qib Samarqandda diplomni olib kelaman dedi. To'xtang, izoh berib keting, janob opa. Farzandimni kundoshim urib o'ldirib qo'ydi degan gapni aytayapsiz. Bunga fakt bormi? 2014 da ertalab qaynog'im yuragim ushab qoldi qizingni. Kelin dedi. Farzanding o'tib qoldi dedi. Qanaqasiga o'tib qoldi dedim. Keyin taziyaga bordik. Borsak hamma yo'g'i ko'karib yotgan, oyoqlari ko'karib yotgan, osgan deb ko'mishib yuborgan. Keyin qani o'sha arqonni topib ber dedim. Ber deganimdan keyin hech kim topa olmadi, boshqa qilmadi. Nima uchun unda urib o'ldirdi degan gapni aytayapsiz? Yuragim sezadi. Aya, o'zim osmaganman dedi o'tdi xayolimda. Qizim kirib kelyotgan deb 10 bo'lsa o'rni boshqa. Baribir jonim achib tuqqanman-ku. Uni 19 ga kirgan qiz bolani ko'mganman-ku.
bitta oqshom kechani beshik tebratishdi o'zi bo'lmaydi-ku. Demak, tushunishimizcha hozir opamiz o'sha farzand dog'ida qattiq stressga uchraganlar va shuning uchun shu kasallikka duchor bo'lganlar, to'g'rimi? Hozir zahar kasalligingiz bor, opa? Ekspertiza xulosasini ko'rdingizmi? Yo'q. Siz mayitni ko'rgansiz, ko'zingiz bilan ko'mgansizlar. Abishna bunaqa holatda prokuratura tomonidan sud tibbiyot ekspertizasi tayinlanadi. Ekspertizada birinchi dastlabki natijalar 3 kunda chiqadi. O'lim sabablari hammasi yoziladi. Sinimi era Rahimov Husan Farg'onada etajda buni jigar sirrozi bor, sahri bor, ertaga o'lsa qizlarini chiqarib olsa uy menga qoladi deb kadastr qildirib olgan. Xo'sh, to'xting, bu boshqa mavzuga o'tib ketyapti. Hozir boshqa mavzuga. Qo'shimcha qilsam men. Opa, men aytmoqchimanki, mana shu kasallik qiynayotgan narsani aytsinlar, o'zingizni qiynayotgan. Shuncha mamatda mana shu kasallikda ega odamlar o'tiribdi-da, qiynayotgan. Siz sahr kasalligiga uchradingiz, to'g'rimi? Qandli diabet kasalligiga uchradingiz. Necha yil bo'ldi? Necha yildan beri qiynalasiz bu kasallik bilan? 2014 dan beri. Necha yuradi? 1.17 ga chiqib ketdi. Qandli diabetga qarshi qanaqadir dorilar qabul qilasizmi? Ha, insulin. Qilardim deyapsiz. A, bugungi kunda qilyapsizmi? Qand normada bo'lmasa, odamda har xil o'zgarishlar kelib chiqadi. Yuqori ko'tarilishi mumkin, normadan pastga tushib ketishi mumkin. Bunday holatlarda odamning ruhiyatida o'zgarish bo'ladi, miyasida o'zgarish bo'ladi. Miyasiga har xil fikrlar keladi. Buni biz meditsinada gallyutsinatsiya deymiz. Yo'q narsalar ham ko'z oldida ko'rinishi mumkin, eshitilishi mumkin. Umuman odamning ruhiyatida katta o'zgarishlar bo'ladi, agar qand ko'tarilib ketsa yoki tushib ketsa. Bu narsalar fikringizni doim o'zgartirib turishi mumkin. Ko'zingizda, xayolingizda har xil fikrlar kelishi mumkin. Uchun avvalambor qandni normada ushlashga harakat qilish kerak, davolanish kerak. Hayotimizda bo'layotgan, haqiqatdan bo'layotgan qiyinchiliklarda qaysir ma'noda o'zimiz ham sababchimiz. Qanchalik kechirimli bo'lsak, biz qalbimizdagi og'riqdan xalos bo'lamiz. Biz o'ylaymizki, kechirimlarsiz, og'riqlarsiz qalbimiz bo'sh bo'lib qoladi va bizning qadrimiz bo'lmaydi. Qanchalik qalbimizni og'riq bilan to'ldirganimiz sari biz o'zimizni kibrimizni o'stirib boramiz va odamlarning oldida shunchalik qadrimiz o'sadi deb o'ylaymiz. Aksincha xato qilamiz. Qanchalik kechirimli bo'lsak, shunchalik o'zimizga yaxshi bo'ladi. Sizni mana shu farzandingiz bilan bog'liq vaziyatingiz qalbingizda yillar davomida yig'ilgan alamlaringizni, og'riqlaringizni chiqarishga balki sabab bo'lgandir. 3ta farzandingiz bor siz, 3ta farzandingizga keraksiz. Ko'rib turibsiz, farzandlarga ona kerak, ko'proq ona kerak. Shu uchun o'zingizni ko'proq qadrlashingiz, yaxshi ko'rishingiz kerak. Bitta taklif bor. Savob tariqasida bir 5 kun, 10 kun o'zingiz muolaja qilib qilsa bo'ladimi shuni? Mana bularni to'g'rilabsiz. Bularni ham bir tekinga, mana yurt boshimiz yotibdi, barcha doktorlardan tekin bo'ladi. Shularni bir davolab, savob tariqasida qilsangiz bo'ladimi? Albatta. Men hozir qachondan? Ertadan borishlari mumkin. Men bularga operatsiya to'g'risida ayta olmayman, chunki yuqorida aytdim, operatsiya qilish uchun oldin tekshirish kerak. Ko'rishimiz kerak. Operatsiya yordam beradigan holatmi yoki yo'qmi? Qandni normaga tushirish uchun albatta 4-5 kun bemalol davolab, tavsiyalar berib harakat qilamiz albatta. Lekin mana hozir juda tushkun holatdalar. Tanalariga yordam berilgani bilan hali ham o'sha g'am holatdan chiqib ketmaganlar, depressiyadan chiqib ketmaganlar hayotga bo'lgan qarashlari o'zgarmasa, dorilar ham naf bermaydi. Vaqtinchalik yordam beradi, kasallik yana qaytarilaveradi. Nima uchun? Odamning fikrlash tarzi o'zgarmayapti, dunyoga qarashi o'zgarmayapti, kasallik yana qaytarilaveradi. Demak, psixolog ham ishlashi kerak bularga. Psixolog bilan birga birgalikda ish olib borsa. Psixologimiz borlar, albatta o'tiribdilar, o'zlari gapiryaptilar. Bular ham o'z yordamidan ayamayman demoqchilar. Bekor aytmayaptilar, to'g'rimi? Bitta komplekt bo'lasiz. Yordam beraman. Rahmat. Hozir mana Oktyabr aka o'zlarining yordamlarini ayamayman deb aytdilar. Rahmat kattakon. Psixologlarimiz aytishyapti, yordam beramiz deb. Bizda tabiblarimiz ham bor, studiyamizga taklif etgan tabiblarimiz. Keling, ularni hozir studiyaga taklif etamiz. Assalomu alaykum. Keling, siz o'tirgan ekansiz. O'zi tabobat yo'li bilan bu kasallikni davolash mumkinmi? Tabiiy holatda uy sharoitida ham shu narsa qand miqdorini, qondagi qand miqdorini normada ushlab turish yoki hattoki davolash imkoni ham bor. Ya'ni birinchi o'sha boy aytganimizdek, yuqorida ko'p ta'kidlandi, to'g'ri ovqatlanish bo'lsa, jismoniy faollik, stress holatidan o'zini boshqara olsa va yana qo'shimcha tabiiy o'zimiz Alloh taolo yaratgan tabiiy holatdagi o'simliklar, giyohlar bilan ham qondagi qand miqdori normada ushlashimiz, hattoki davolash
qilishimiz ham mumkin. Adashmasam siz o'sha giyohlarni bugun studiyaga olib kelgansiz va hozir tayyorlab tavsiya qila olasiz, to'g'rimi? Albatta, uy sharoitida imkon qadar qisqa bo'ladigan narsalarni olib kelishga harakat qildim. Juda yaxshi. Bu giyohlarni hozir studiyaga olib chiqishlarini iltimos qilaman. Faqat so'ramoqchiman, qaysi giyohlar, misol uchun, tayyorlayotgan paytingizda aytib o'tsangiz, bizni tomosha qilayotgan tomoshabinlarimiz ham o'shalarni dorixonalardan olib turib, o'zlari ham balki tayyorlashlari. Tayyorlash jarayonida hammasini tushuntirib aytib ketaman. Qandli diabetda asoratlari kuchayib ketmagan holatlar bo'lsa, bemor qo'llasa bo'ladi. Nosog'lom oilada o'sayotgan farzand emas, nosog'lom o'sha uyda yashayotgan har bir inson ertaga dardga chalinmaydi deb kim kafolat bera oladi? Nosog'lom turmush tarzini kim yaratyapti? O'zimiz yaratyapmiz. Arzimagan narsadan bir-birimizni haqoratlab, arzimagan narsadan kelindan bir narsalar topib, yaqinda bir qaynona birovni qiziga aytadiki, keliniga, "Meni ichdan kelganimda oyog'imdagi to'pligimni yechib qo'ymaydi bu. Ey, seni oyog'ingdagi to'pligingni yechishga olgansanmi bu birovni qizini?" degim keldi shunga. Ana o'sha nosog'lom oilada albatta turli tuman buket kasalliklar paydo bo'ladi. O'zi qisqa dunyo. Undan ko'ra bir-birimizni sog'inib, har ertalab hazil-huzul qilib, bir muammolarni uyga olib kirmasdan o'sha sog'da ko'chada qolsin, o'lsin. Tavariz o'tmagan bo'lsa ko'chada qolsin. Ichkariga olib kirmasdan qandon tashab mazza qilib, shirin taomlarni iste'mol qilib yashaganga nima yetsin? Bir kun bu ayol kim biladi sizga dedi. Men mayli, men meni ko'rib turibdi hozir xotinim. Men aytaman shu gap, qo'rqmang. Yo, xotin mendan qo'rqmaydi. Hazillashyapman. Hazil. Bir mehmon keluvdi. Bu ayol kim dedi? O'zim uyimda ya. Bu ayol kim deydi? Xotinimsam. Siz shunaqa gaplashasizmi xotiningiz bilan dedi. Tovba dedi. Hazil-huzul qilib gaplashamiz-da endi uyda deni. Mana ish ertalab chiqib ketayotganda ham bir hazil qilib sekin chiqarib yuboraman. Yo, kirib kelganda bir hazil qiladi. Eshuni ochmasdan turib kim deb qo'yaman. Donda turaman de. Alisherki, demak islom uyida umuman urush bo'lmagan, janjal bo'lmagan. Yo, unaqa demay, notur bo'lib qoladi. Endi bo'lib turadi. Yo. Shuning uchun juda ham tezlikda joyga tushib ketadi, to'g'rimi? Da, shuning uchun aytmoqchimanki, opajon, singlim, men ko'rib turaman, tushkunlikka tushib, mana bular aytganda juda tushkunlikka, chuqurga tushib ketibsiz. Qo'ying orqaga, yana qaytaraman orqaga tashab, dunyoni g'animatligini biling. Mana bitta aqidam bor. Men bu dunyoga muammo qidirib kelmaganman. Men yashaganiga kelganman. Yashash kerak. Yashang. Rahmat. Rahmat kattakon. Demak, mana tabibimizga yuzlanamiz. Xo'sh, uy sharoitida ham qandli diabet kasalligini davolash mumkin. Oldini olish. İlk bosqichlarida o'shanga kurash mumkin. Tushirib turish mumkin. Ya'ni qand miqdori normada ishlab turish mumkin. Endi agar qand kasalligi rivojlanib bo'lgan bo'lsa, albatta shifokor ko'rsatmasi bilan birgalikda, ya'ni biz biyada babka deymiz, boshqa deymiz, shu o'rinda qilib qo'llasak ham bo'ladi. Xo'p, nima qilish kerak buning uchun? Buning uchun hozir men endi yuqorida ko'p fikrlar bildirildi. Endi men tabiiy holat aytsam, endi birinchisi bo'yi to'g'ri ovqatlanish. İkincisi, demak, stress holatdan xoli bo'lish. Oddiy yana bitta usul, masalan, o'zingizga yoqadigan mevani hattoki boshingizga qo'yasiz ham tinchlantirishga yordam beradi. Hattoki men bu olmani bariginani biz ko'p anaqada ham aytamiz, barigini o'sha yostiq qilib boshingizga qo'yasiz ham tinchlantiradi. Ya'ni aynan shu sahri bor insonlarga ham bu foyda qiladi, chunki ularda ko'proq asab tizimida muammo bo'ladi, ya'ni siqilishdan ko'tarilaveradi deb aytildi bu narsa. Undan tashqari mana ko'pchilikda uyida bo'ladigan lavr yaprog'i bu juda ham foydali, qon tozalashga, o'sha qonni suyultirishga, hattoki tomoq og'ruv kasalliklarida, onkologik kasalliklarni hattoki oldini olishga ham yordam beradi. Nima qilish kerak? CD haydovchi xususiyati ham bor, yana o'sha qondagi qand miqdorini ham normallashtirib turadi. Buni o'sha 10tasini, 10 donasini suvga xolsab qo'ysak ham bo'ladi buni. 10 donasini masalan suvga sop qo'ysak, kechqurun damlab qo'yiladi. Ertalab, demak, kun davomida o'sha 3ga bo'lib, masalan 1 stakanga 10 donasini solsak, demak 3ga bo'lib iste'mol qilish mumkin. Unga qo'shimcha ravishda, demak, qand kasali bor bemorlarimizda ko'proq, demak, qon quyuqli holatlari ham bo'ladi. Qon bosimi oshishi kuzatiladi birgalikda, ya'ni qand oshdimi qonda, demak, qon bosimi ham oshadi. O'shanaqa holatlarda yana yordam beradi oddiy uyimizdagi piyoz. Piyoz ustidagi pochog'i. Uni ham, demak, ertalab masalan 2 ta piyoz yoki 1 ta piyoz pochog'ini 1 stakan suvga solib damlab qo'yib, 3 mahal buni, bundan keyin 10 minutdan keyin piyoz pochog'i tayyorlangan suvni, ya'ni tindirib qo'yib iste'mol qilinsa, ham qonni suyultirishga yordam beradi, ham qondagi qand miqdorini tushirishga, qonni tozalashga yordam beradi. Bundan tashqari mana kurkuma deymiz, zarchava, bu ham juda ham foydali, bir kunda 2 mahal iste'mol qilish mumkin buni ham, bitta choy qoshida. Rahmat kattakon, ma'lumotlar uchun juda ham xursandmiz.
Salomat bo'ling. Bugun biz bir emas, ikkita insonni taqdirini eshitdik. To'g'ri, siqilmang desam ham baribir siqilasiz. Chunki siqilmasdan ilojisi yo'q. Hammamizda bo'ladi, lekin o'sha stress holatlariga juda qattiq berilmasdan qaysir vaqtga ozgina siqilingda, qolgani Allohdan, mayli, yaxshiligi, xayrligini bersin degan bir yaxshi gapni ayting, xolos azizlar. Biz qachon sog'liqni qadriga yetamiz, qachonki kasal bo'lib qolsak, qayerimizdir ozgina og'rib qolsa, ey xudo, nima degandim senga, nima sendan nima so'ragan, nima uchun shu yerim qattiq og'riyapti deb qolamiz. Shunday ekan, og'rimasidan oldin qadriga yetaylik sog'lig'imizni. Bu gap o'zimga ham tegishli azizlar. Shunday ekan, keling mazza qilib yashaymiz. Hozir ayni damda turli xil dardlar bilan qiynalib turgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, albatta hammalarini duo qilamiz. Ilohim tez orada tuzalib, hayotdan xursand bo'lib yashashlariga tilakdoshmiz. Salomat bo'ling, yana uchrashamiz.